Dahşat ha. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video obzorimiz changyutgichlar haqida bo'lib o'tadi. Faqat xonadoningizda turganidan emas, balki birozgina boshqacharog'i. Videoni boshlashdan oldin sizlarga ajoyib bir yangilikni aytib o'tmoqchiman. Kompaniyamiz 15 yoshga to'lganligi munosabati bilan aynan shu videoda tanlov e'lon qilamiz. Tanlov g'olibi esa mana bu yangi sotuvga chiqqan changyutgich egasiga aylanadi. Tanlov shartlarini esa video davomida aytib o'taman. Demak, video obzorimizni boshlaymiz. Diqqatimiz markazida esa sanoat hamda qurilish changyutgichlari. Nega ularni sanoat hamda qurilish changyutgichlari deb ajratyapman? Chunki buning sababi bor, ikkalasi bir-biridan farq qiladi. Xo'p, obzorimizni sanoat changyutgichini tanishtirishdan boshlaymiz. 3 xil modelda sotuvga chiqqan. EPP 30, 60 hamda 80 litrliklari. Stolimizda turgani 60 litrligi. Texnik xususiyatlari 220 tokda ishlaydi, quvvati 1600 vatt, tortish quvvati esa 17 kilopaskalni tashkil etadi. Bochka sig'imi 60 litr. Nimalar bilan jihozlangan? Birinchi navbatda tepa qismida o'chirib yoqish tugmasi. Bochkaning o'zi zanglamas nerzavik materialdan tayyorlangan. Bir joydan ikkinchi joyga olib o'tish uchun mana bunday mustahkam qulay tutgich hamda turdona g'ildiraklar. Shlangni ulash qismi, havo chiqib ketish qismi hamda to'ldirilgan suvni mana bu yerdan qo'yib yuborish uchun truba. Sim uzunligi 4 metrni tashkil etadi. Davom etamiz. Endi sanoat changyutgichini komplekt qismidan nimalar chiqishi haqida tanishamiz. Filtri bahaybatligini ko'ringlar. Chiqindi yig'ish qopchasi. Ko'p martalik. Удлинительный труба. Шланг 2 метр. Насадка. Bu suvniki ekan, mana rezinkali. Bu tortilgan suvni chiqarib yuborish uchun mana bunday bu joyiga moslashtirilgan maxsus truba. Yana nasadka. Bunisi oddiy gilamlar uchun. Nasadka kichkinasi. Yana nasadka maydasi tozalovchilar uchun va albatta uskuna yo'riqnomasi, kafolat varog'i hamda orqasida maxsus stikeri bilan. Va so'nggisi gubkali filtr. Bu nimaga ishlatiladi? Agar suvli ishlarni ishlatmoqchi bo'lsak, uning oddiy filtrini yechib qo'yib, mana bu filtr boqib qo'yiladi. Bu juda ham muhim. Eslaringdan chiqarmanglar. Uskunamizda maxsus paplovok bilan jihozlangan. Mana o'rtada. U doim pastda turadi. Agar bochkaga yetarlicha keragidan ortiq suv yig'ilsa, paplovok tepaga ko'tarib, uskunani avtomatik o'chirishga yordam beradi. Xo'p, qadrli do'stlar, hozir suv bilan ishlab ko'ramiz. Birinchi o'rinda. Chiqindi qopni olib tashlaymiz. O'zini filtrini olamiz va yuqorida aytganimdek gubkali filtrni taqamiz. Taqib oldik. Va ketdi. Qani? Dahshata. Sal qolsa baklashgani o'zini ham tortib bochkanchiga mixlab qo'yardi. Bu gubkali filtr nimaga?
suvdagi mayda-chuyda zarra, shunaqangi qum pumlarni ushlab qolishga xizmat qiladi aslida. Suv ham saqlamas ekan o'zida. Qoyil. Xo'p, ushbu changyutgichimiz suvni qanaqangi dahshatli tortishini ko'rdingiz. Endi buni yana bir funksiyasini aytaman. Bu flash funksiyasi. Ha, bu uskunada flash funksiyasi ham bor. Ya'ni xalq tilida blur ham deb ataladi. Buning uchun nima qilamiz? Doimiy tortish joyidan shlangini chiqarib, orqa tomonida havo chiqaradigan qismi ham bor. Mana, ya'ni shu yerga ulaymiz. Ana, mahkam kirdi. Va tayyor. Mana shunaqa gaplar. Xo'p, hurmatli obunachilar, videomiz boshida aytilgan tanlovimiz shartlarini e'lon qilish vaqti keldi. Shartlar doimgidek juda ham oson. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va aynan ushbu video tagiga @15 yoshda hashtag ostida izoh qoldiring va tamom. G'oliblarni esa ushbu video YouTube'ga joylangandan keyin ro'parosa 10 kundan so'ng tasodifiy sonlar generatori orqali aniqlaymiz. G'olibni esa doimgidek keyingi videomiz boshida e'lon qilamiz. Barchaga omad. Sanoat changyutgichini tanishtirib bo'ldik, endigi navbat qurilish changyutgichiga. Modeli EEP30L-2, texnik xususiyatlari 220 tokka ishlaydi, quvvati 1600 Watt, tortish quvvati 18 kilopaskal. Bochka sig'imi 30 litr. Bu yangi sotuvga chiqqan qurilish changyutgichimiz bundan oldin obzor qilgan sanoat changyutgichidan ko'p narsasi bilan farq qiladi. Hozir shularni birma-bir aytib o'taman. Birinchi navbatda tortib olish qismi ikki xil joyda joylashgan. Birinchisi pastda, ikkinchisi tepada, mana bu yerda. Agar pastdan tortib ishlayman desiz, tepa qismiga maxsus zaglushkani tiqib qo'yish kerak. Agar tepadan tortib ishlayman desiz, zaglushkani pastga qismiga ko'chirib olib o'tish kerak. Kimga qaysi biri qulay? Kabelimiz 4 metr. Chiqindi qopimiz ham ko'p marotabali. Ba'zi bir brendlarga o'xshab, bir marotabali emas, ya'ni chiqindi to'lsa olib, to'kib, yana joyiga solib, bemalol yana ko'p marotaba ishlatish mumkin. Pnevmatik shtutser, ya'ni pnevmatik instrumentlar bilan ishlash uchun mo'ljallangan. Buni ishlatish uchun sizga kompressor, bir tomoniga kompressor ishlang tiqiladi, ikkinchisiga esa pnevmatik instrument kerak bo'ladi. Hozir buni amalda ko'rsatib berish uchun bizda imkoniyat yo'q. Uning uchun bizda pnevmatikalik instrument bo'lishi kerak, lekin biz shuni ham ehtimolini qilib, mana shu narsani joylab ketganmiz bu yerga. Oldi paneliga o'tamiz. Oldi panelida quvvatini pastlab hamda yuqorilash tugmasi bor. Minimumdan maksimumgacha. Agar pastroq tortaman desiz, pastroq. Agar bor kuchi bilan tortish kerak bo'lsa, bu yerda quloqini burab boriga qo'yishingiz mumkin. O'chirib yoqish tugmasi 3 xil polajeniyada ishlaydi. Birinchisi tepaga qaratilganda filosos doimiy ravishda ishlab turadi. Ikkinchisi o'rta polajeniyaga qo'yganda bu neutral o'chib turadi. Uchinchi pastki polajeniyaga qo'yganda bu elektr instrument bilan ishlash uchun mo'ljallangan. Buni hozir yana batafsil tushuntiraman. Va eng asosiysi sanoat va qurilish changyutgichining eng katta farqi bu qurilish changyutgichidan mana bunday 220 razetka borligi. Bundan nima qiladi desangiz, buni hozir amalda ko'rsatib beraman. Misol uchun bizda hozir qo'limda shtrabariz turibdi, devorlarda yorug'lar ochish uchun. Shtrabariz ishlatganda o'zi-o'zidan juda ham katta miqdorda changlar chiqadi. Buni qanday ishlatadi? 220 razetkaga tiqamiz. Shu joyiga uchirib yoqish tugmasidagi polajeniyani pastga tushiramiz. Shlangini mana bu joyiga ulaymiz va yoqamiz.
Instrumentni ishlatganingizda pilosos ham avtomatikki bu bilan birga sinxron ishlaydi. Ya'ni bundan chiqadigan changni changyutgich to'g'ridan-to'g'ri shlang orqali tortib oladi. Juda ham ozoda ishlar uchun mo'ljallangan. Qurilish changyutgichimiz yana nimalar bilan jihozlanganligini ko'rib chiqishda davom etamiz. Tepa qismida pol avtomat filtr tozalash funksiyasi bor. Bu nima vazifani bajaradi? Agar changyutgich tortish quvvati birozgina pasaysa, bu odatda filtr to'lib qolganligi oqibatida kelib chiqadi. Agar shunday holat yuzaga kelsa, ushbu knopkani bosib yuborsangiz, uskuna avtomatik tarzda ichidagi filtrni havo orqali urib tozalab qo'yadi. Va yana tortish quvvati o'z holiga qaytadi. Mana bunday nasatkalarni qulay joylashtirish uchun mana bunday joylar bor. Uskunani bir joydan ikkinchi joyga qulay ko'chirib o'tish uchun mana bunday ushlash uchun rama va to'rtta g'ildiraklar bilan jihozlangan. Endi uskunamizning komplekt qismidan nimalar chiqishini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda 2 metr uzunlikdagi shlang. Changyutgichning o'zini kabeli esa 4 metr qo'shganda 6 metr. Sizda bemalol ushbu changyutgich bilan ish joyingizda erkin harakatlanish imkoniyatini beradi. Va pnevma shlang. Uzunligi 3 metr. Buni yuqorida tushuntirib o'tdim. Bu pnevmatik instrumentlar bilan ulab ishlatish uchun mo'ljallangan. Misol uchun bu yerga buni tepasiga esa buni ulaymiz. Va pnevmatik instrumentga buni ulab turib bemalol ishlataveramiz. Bu ham har ehtimolga qarshi o'rnatilib ketilgan. Bitta переходник, yumshoq переходник, запасной chiqindi qop, ko'p marotabali, удлинительный труба, нержавейка, заглушка va kubkali filtr. Bundan oldingi changyutgichimizda ham aytganman, agar suv bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, o'zini zavodskoy filtrni olib tashlab, bu gubkali filtrni qo'yib ishlatish kerak suv bilan ishlashdan oldin. Uskuna yo'riqnomasi, maxsus stiker, shotkali nasadka, yana bir nasadka, yana nasadka. Bunisi suv bilan edi, bunisi glamlar uchun. Shotkali. Va yana bitta aralarni borib bo'lmas, qo'lingiz yetmas joylarni tozalash uchun mana bunday ingichka nasadka. Changyutgichimizni ichini ochib ko'ramiz. Pastki qismi asosan suv bilan ishlash uchun mo'ljallangan. Kattagina. Bu yerda o'zining filtri. Va yuqorida aytganimdek, agar suv bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, u bu joylardan suvni tortib olish kerak bo'lsa, gubkali filtrni bu yerga o'rnatish kerak. Juda ham oson o'rnaladi. Bundan oldingi changyutgichimizda bo'lganidek, bu changyutgichimizda ham mana bunday maxsus paplovok bilan jihozlangan. Agar keragidan ortiq bu yerda axlat to'planilsa, bu paplovok yuqoriga ko'tarib, uskunani o'chiradi. Hozir endi birozgina uskunamizning tortish quvvatini amalda sinab ko'ramiz. Quvvatini boyiga qo'yamiz. Bu
Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu uskunalarimiz nimalarga qodirligini o'zingiz o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Biz ushbu changyutgichlarni avtoservis, avtomoyka, avtoximchistka, glam yuvish xizmatlari, malyarni ishlar yoki bo'lmasam shunchaki ustaxonadagi mayda irik chiqindilarni tozalab turish uchun tavsiya beramiz. Siz ham xarid qiling. Mana hurmatli obunachilar, video obzorimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Obzor qilgan mahsulotlarimiz sizga ma'qul bo'ldi yoki qiziq bo'ldi degan umiddamiz. Agar siz ushbu mahsulotlarimizni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bular O'zbekistonning barcha viloyatlarida sotuvda mavjud va bundan tashqari epamarket.uz saytimizdan ham hoziroq buyurtma berib xarid qilishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.